birinchi masala a variant ikkita har xil gnotipga ega bo'lgan yumaloq shaklli oshqoqlar o'zaro F1da gardisimon qovoqlar olindi e F2 bo'g'inda 450 ta o'simlik gardisimon, 300 yuztasi yumaloq 50 elliktasi uzunchoq mevali bo'lib chiqdi e F2 bo'g'inda olingan uzunchoq mevali o'simliklarning genotipi qanday bo'lgan b variant e F2 bo'g'inda olingan yumaloq mevali o'simliklarning nechtasi gamazgotali bo'ladi deb shart qo'yibdi bizga masala shartdan ma'lumki fikkida to'rt yuz ellikta 300 ta yumaloq, 50 ta uzunchoq mevali o'simliklar olingan yoki ularni nisbati 9:6:1 ni beradi biz bilamizki 9:6:1 nisbat genlarning komplementar ta'sirida kuzatiladi shunga asoslanib biz quyidagi xulosani chiqazamiz demak qovoqlarda meva shaklining gardisimon bo'lishi dominant a dominant B genga. yumaloq bo'lishi faqat dominant a yoki faqat B genga. cho'zinchoq shaklda bo'lishi gota a va b genga bog'liq bo'ladi bizda geno tipi har xil bo'lgan yumaloq shakldagi qovoqlar chashtirilgan bunda avlotda dgtipli gardissimon qovoqlar olinadi degetraormafikki De, o'n oltita avlod hosil bo'ladi shu o'n oltita avloddan to'qqiztasi gardissimon oltitasi yumaloq bittasi cho'ziqni beradi bizda bir ikki uch to'rt besh oltita yumaloq bor shu oltita yumaloq shaklli oshqovoqdan ikkitasini genotipi degamazgota bizda yumaloq shakldagi qovoqlar uch yuzta edi undan yuztasi genotipga ega bo'ladi demak a variantni javobi a b varianti javobi ham a ekan